Bugun dunyo sport ishqibozlarining diqqat e'tiborini tortib kelayotgan sport yo'nalishlaridan biri K1 va M1 yo'nalishidir. Chempionlar orasidan eng kuchlisini saralab berishga xizmat qiluvchi mazkur yo'nalish hozirda mamlakatimiz sportsevarlarining ham katta qiziqishiga sabab bo'lmoqda. E'tiborlisi, har yili K1 va M1 yo'nalishi bo'yicha o'tkaziladigan xalqaro musobaqalarda yurtimiz sportchilari ham munosib qatnashib, g'oliblik shohsupalardan joy olishadi. Farg'ona shahridagi Abdulla Qodiriy mavzesida joylashgan sport majmuasi mezbonlik qilgan viloyat ochiq chempionat ham joriy yilda o'tkaziladigan respublika va xalqaro bellashuvlar uchun kuchli nomzodlarni saralashga xizmat qildi. Farg'ona viloyatida sharqiy kurashlar va jang san'atlariga qarashli markazda K1, M1, kombat samobarona mix yo'nalishlari juda ham rivojlanib kelmoqda. Bizning sportchilarimiz har yili o'tkazilayotgan xalqaro jahon chempionati, jahon kuboklarida yuqori natijalarga erishib kelishmoqda.